barchangizga a'lo kayfiyatlar tilab qolamiz. Biz Nilufar Yusupovamiz. Bugungi mavzuyimiz Evrika so'zi haqida. Yangi Evrika. Evrika so'zini qanday bu dunyoda paydo bo'lganligi haqida ma'lumot bermoqchimiz. Marhamat. Ilm, fan, faktlar va kashfiyotlar bilan bog'liq bo'lib, ba'zi ajoyib yutuqlar kundalikda tuyulgan voqealar va tajribalardan kelib chiqadi. Eng qadimiy va eng mashhur ertaklardan biri Arximedning afsonaviy Evrika atrofida aylanadi. Ya'ni uning bu so'ziga sabab u oldin o'zini cho'milish xobxonasida vannada cho'milayotgan paytda u ajoyib bir kashfiyot qiladi. Bu shohning buyrug'i bo'ladi. Va mana shu so'zdan keyin u o'sha kashfiyotni bilib, yugurib, baqirib, vannadan sakrab chiqib, buni tezda shoshilib shohga aytish uchun "Evrika, Evrika, men topdim, men topdim, topdim, xursandman" degan hayqiriq bilan yuguradi. Albatta, Arximed fan va matematikada bir qator muhim hissa qo'shgan shaxs. Aynan uning o'zi birinchi bo'lib pi aylana, aylana maydoni, sharning hajmi va maydoni formulalariga kiritilganligini tushunib, xususan pi qiymatini aniq baholagan shaxs bo'ladi. Nega aynan u o'sha kuni Evrika so'zini tug'ilishiga sabab bo'ldi? Nega unda shu holat bo'ldi? Ya'ni sizlarga fizik va astronom Arximed 287 yilda tug'ilgan, miloddan avvalgi yilda Sirakuzada, Sitsiliyadagi Yunon mustamlakasi, hozirgi Orol, ya'ni Italiyaning bir qismi deb ataladi. Ya'ni Arximed 287 yil miloddan avvalgi yillarda tug'ilgan bo'lib, bu uning ya'ni miloddan avvalgi 212 yilda Rimliklar Sirakuzaga bostirib kirishganda vafot etgan yili bilan o'rtasidagi yillar deb hisoblang. Arximed ham barcha davrlarning eng buyuk olimlari bo'lgan. Arximedning hikoyasi taxminan 2250 yil oldin sodir bo'lgan degan taxminlar ham mavjud. Qirollik hokimiyatini olgan Sitsiliyadagi Sirakuza qiroli Lero 2 zargarga toj yasashni buyuradi. Ya'ni unga zargarga oltin quyma ham beradi. Zargar sof oltindan yasalgan tojni podshohga topshirgach, uning shubhalari paydo bo'ladi. Baribir endi doim tilla ushlab, oltin ushlab yurgan, oltin quymasini bilgan qirolga zargar yasab bergan toj, ya'ni dilemma shubhali ko'rinadi. U gumon qiladi. Ammo uning saroyida Evrika so'zini, ya'ni mana shu voqeadan keyin paydo bo'lgan Evrika so'zi, uning saroyida Arximed bo'ladi. U ancha shubhalanadi, ammo u zargarning yonida turmaganligi sababli u Arximeddan iltimos qiladi. Iltimos, mana shu yasalgan tojimda kumush aralashganmi yoki yo'qmi? Mana shuni so'raydi. Arximed buning uchun bu narsani aniqlab berish uchun shohdan bir necha kun kerakligini so'raydi. Va bu muammo haqida o'ylar ekan suv to'la vannada cho'milishga qaror qiladi. Vannaga kirgan zahoti vannadagi suv polga sachragani darhol payqaydi. Ya'ni aynan shu muammoni o'ylayotganda suv to'la vannada cho'milishga qaror qilganiyu, vannaga kirgan zahoti suvlar polga sachragani va u vannaga qanchalik uzoq kirsa, vannadan shunchalik ko'p suv chiqib ketayotganini darrov payqaydi. Bu haqiqiy tartibsizlik qilganini tushunadi. Ammo bu chalkashlik qirolning dilemmasini hal qilishga yordam bergan g'oyani tug'diradi. U gapirgan: "Men vannaga kirganimda", deb o'ylaydi Arximed, "tanam juda ko'p suvni almashtirdi. Endi mening hajmim va tanam siqib chiqaradigan suv hajmi o'rtasida bog'liqlik bo'lishi kerak. Chunki agar men unchalik katta bo'lmaganimda polga kamroq suv to'kilgan bo'lar edi", deb o'ylaydi. Arximed hayron qoladi. Agar u tojni suvga qo'ysa nima bo'ladi? Xo'sh, bu nimani bildiradi? U qancha suvni siqib chiqarishi mumkin va buni
mana shu tajribani o'zi bilan vannadagi cho'milish tajribasiga tojini, ya'ni shohning dilemmasini oltindan yasalganmi yo'qmi yoki unga kumush aralashganmi yo'qmi, buni qanday bilish mumkin deb o'ylaydi. Albatta u o'ylab tekshirishlarni boshlaydi. Ya'ni u qancha suvni chiqarib chiqaradi o'sha og'irlikdan keyin. Toj sof oltindan qilinganligini isbotlay olish uchun u bir necha bor tajribalar o'tkazadi. U o'sha soyabonning zichligi muhim ekanligini tushunish kerak. Arximed oltin kumushdan ko'ra zichroq ekanligini allaqachon bilib bo'lgan olim edi. Birinchidan u bir parcha oltin har ya'ni bir parcha oltin va bir xil massadagi kumushni ham oldi, qo'liga oldi. Oltinlarni chetigacha suv bilan to'ldirilgan idishga tashladi va oqib chiqayotgan suv hajmini o'lchadi. Keyin kumush parcha bilan ham xuddi shunday qildi. Ikkala metalning massasi bir xil bo'lsa-da, kumush kattaroq hajmga ega edi. Shuning uchun oltindan ko'ra ko'proq suvni siqib chiqardi. Buning sababi kumushning zichligi oltinga qaraganda kamroq edi. Shuning uchun agar ma'lum bir miqdordagi kumush bir xil miqdorda almashtirilsa, toj bir xil miqdorni egallashini ham tushundi. Buning sababiga esa agar zargar haqiqatdan ham tojni sof oltindan yasagan bo'lsa, uning hajmi bir xil massadagi sof oltin quymasini hajmiga teng bo'lishi kerak deb o'yladi. Va bu uni juda ham quvontirdi. Endi tojni tekshirish vaqti keldi. Tojni hajmini bilish uchun Arximed tojni chekkasigacha suv bilan to'ldirilgan chelakka botirdi va to'kilgan suv hajmini o'lchadi. Keyin u bir xil massadagi sof oltindan bir quyma oldi va to'kilgan suv hajmini solishtirib, toj haqiqatdan ham sof oltindan yasalganmi yo'qligini aniqlash uchun ajab hayratli raqamlar boshqacha chiqdi. Ya'ni barcha tajribalardan o'laroq Arximed shuni aniqladiki, tojga ko'proq kumush qo'shilgan. Ya'ni zargar shohni aldaganligini aniqlab berdi. Zargarga nima bo'lganini endi bu haqda gapirishimiz shart emas. Ammo Arximed mana shu yangi bir g'oya kelganda evrika so'zi aynan shohni tojida qancha kumush va oltin borligini aniqlash uchun u ruxsat olgan bir necha kunlar ichida yangi so'z kirib kelgan. Miloddan avvalgi ancha yillar, ya'ni bizgacha kirib kelgan 2250-yilgacha deb gapirilgan bu taxminlar, lekin aynan evrika so'zi Arximedga tegishli. Undan tashqari uning yana bir asari bor, suzib yuruvchi jismlar haqida kitobida ham yozgan bu haqda, hamda 17-asrning mashhur astronomi va fiziki Galileo eshitgansizlar, Galilei. Bu odam Galilei Arximedning eng katta muxlisi bo'lgan va u shunday yozgan edi: bu ilohiy insonning o'z asarlaridagi o'ta nozik ixtirolarini o'qigan va tushunganlarimda boshqa barcha aqllar Arximedning fikridan qanchalik past ekanligini shu yerdan aniq tushunsam bo'lardi. U hatto nopok oltindan yasalgan tojni havodagi sof oltin bilan tarozida muvozanatlashtirilgan, so'ngra tarozi toj va oltin bilan birga suvga cho'miltirilib, uning muvozanatini bo'linib qolgan qolmasligini ko'rgan uslubini faqat u yaratgan. Uning oldida barcha aqllar kichikdir degan so'zni ta'kidlagan va uning nomiga atalgan Evrika. O'shaning uchun ham biz misli ko'rilmagan, qo'ldan kelmaydigan, yo'q joydan paydo bo'lgan fikrni, ya'ni o'sha momentni evrika momenti ham deb ataladi. Evrika, bu yangi evrika deb boshladik mana shu kursimizni. Ya'ni mana shu kursimizda o'qib, aynan sizda yangi g'oyalar va foydali g'oyalar kelishini tilab qolamiz. Ya'ni siz evrika so'zi qanday bo'lganligi bilan tanishib olishingizni istadik. Marhamat. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat.